Tarafga, o'ng tarafga qarab ketib qolmasin. Bitta manga bu yolg'iz qolib ketib qolmasin. Mana shu tomonlarini ham o'ylaymanda, hattoki o'sha tomonlarigacha har bir narsasini o'ylayapmanda hozirgi paytda. Sizga ko'proq mas'uliyat bo'ladi, javobgarlik bo'ladi. Kimnidir farzandi uchun ham bo'lsa, keyin borayotgan xizmatingizdagi insonlarni xizmatini ham chiroyli o'tab ketish uchun ham. Shunaqa. Ana shu tomonlama. Ana endi sizga keldik, Azizaxon. Man tashqariga chiqgim kelyapti. Bunaqa hurmatsizlikni hayotda ko'rmaganman. Tushunmadim man. Menimcha, Vemarakan faqat siz bilan qoladi shekilli. Abdurashid, uzr bu gap uchun. O'zi niyatim ham yo'q emas. O'zi niyatim bor edi, avvaldan bor edi bu niyatim. Vemarakantda o'zim qilaman ijodni, muxlislarim bor, ko'z tegmasin, qilaman deyman, lekin.